Toshkent shahridagi restoran va kafelar iftorlik o'tkazish uchun cheklanmagan miqdorda buyurtma qabul qilyapti. Bu yil avvalgi yillardagi kabi bu joylarda iftorlik o'tkazishga qat'iy taqiq qo'yilmagan. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Toshkentlik ro'zador Toshbek bu yil Ramazon oyida poytaxtdagi umumiy ovqatlanish shoxobchalarida ro'zadorlarga turli xil xizmatlar ko'rsatish tarmog'i ancha kengayganini aytadi. Misol uchun o'tgan yillar bor-ku, saharlikni deyarli yo'q edi. Saharlikka nima qilib qiladigan joylar kam edi. Hozir ancha bir ko'payib qoldi saharlikdan. Saharga misol uchun mana taom ko'chada ovqatlansangiz yoki bir ko'pchilik bizda nima bor-da, saharga soat 1 da, 1 yarim da nima qilyapti-da, oshni olib ketadi, katta-katta qozonlarda osh damlashadi. Uyga olib ketib saharlik qiladi. Shu narsalar oldin yo'q edi, chunki restoran kafelar 11 da yopilardi. Deydi Toshbek. Suhbatdosh kafe va restoranlarning iftorlik o'tkazishga buyurtma qabul qilayotganini bu yilgi ikkinchi yangilik deb atadi. 10ta, 15ta, 20ta bir odamlarga iftorlik zakazlarini olishyapti menyularda. Lekin ba'zilarida bonus sifatida ovqatni olsangiz shu narsalarni berish nimasi ko'zda tutilingan. Qurbaq qo'yib beradi, uzum qo'yib beradi, boshqa narsalar-da, qaymoq qo'yib beradi ozgina. Deydi Toshbek. Toshkentdagi ozodlik bog'langan bir necha kafe xizmatchilari iftorlik uchun cheklanmagan miqdorda buyurtma qabul qilishga tayyorliklarini bildirdi. Bu nimaga iftorlikka zakaz qabul qilyaptilarmi? Ha, ha. Bemalolmi? 100 kishi bo'lsa bo'laveradimi? Bo'laveradi, ha, bemalol. Dedi Sirg'ali dahasidagi kafelardan birining boshqaruvchisi. Ozodlik suhbatlashgan namozxonlar bu yilgi Ramazonda ham bolalarning juma va taroveh namozlariga qo'yilmayotganini bildirdi. Bu sohada hech qanday o'zgarish bo'lmadi. Bolalar masjidlarga kiritilmayapti. Avvalgidek eshik oldida ularni qaytaradigan qorovullar turibdi, dedi Toshkentlik namozxonlardan biri. Suhbatdosh shuningdek masjidlarda iftorlik berish taqiqlangancha qolayotganini qo'shimcha qildi. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari Shayx Abdulaziz Mansur ozodlik bilan suhbatda iftorliklarni kafe va restoranlardan ko'ra xonadonlarda o'tkazish har tomonlama qulay degan fikrni aytdi. Iftorlikdan keyin ko'chalarni ko'rsangiz juda ham to'lib ketyapti-da, to'lib toshib ketyapti. Endi iftorlikni to'yxonalarda xuddi boshqa oilalardagidek to'yxonalarda agar iftorlik qiladigan bo'lsa, ham iftorlikdan chiqib tarovihga borishga qiynaladi odamlar. Endi bundan tashqari iftorlikka ko'pchilikda aytadigan bo'lsangiz, ularni ichida parhez taom yeydiganlar ko'p bo'ladi. Uyida bo'lganda u o'zi aytgan taomlarni pishirib yegan bo'lar edi. Yoqmaydiganlarini yemagan bo'lardi. Shuning uchun biz aytyapmizki, kelinglar, bu iftorlikni ixchamroq qilaylik, uyimizda qilaylik. Katta to'yxonalarga yarashmaydi. Katta to'yxonalar to'ylar uchun. Dedi Shayx Abdulaziz Mansur ozodlik bilan suhbatda. Ozodlik